tayyor sotuvga qo'yilayotgan bizneslarimiz davom etyapti azizlar. Mana shu ko'rib turgan restoranimiz tayyor bino orqasidagi terrasalar bilan birga sotuvga qo'yilyapti. Buni manzilini birinchi ko'rsatib o'taman. Videoni albatta oxirigacha ko'ringlar va shunaqa biznesni olishga qurbi yetadigan tanishlaringizga tezda ulashib qo'yinglar. To'g'risi mana qaranglar, aytib beramiz. Mijozlari doimiy bor. Undan tashqari to'yxona, restoran, barcha abadudni mebellari bilan birga va asosiysi yo'lni yoqasida joylashgan Gulistondagi Gazlinskiy shossedan 500-600 metr ichkarida Frunze mahallasida joylashgan ushbu binoyimiz. Va bir boshdan sizlarga to'liq tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Oldi tomonda parkovkalari, ichkarida terrasasi, birinchi qavatda restoran, ikkinchi qavatda to'yxona, pastda kuxnyalari. Mana bu yoqda to'ylarga mo'ljallangan kuxna, ya'ni to'y bo'lganda povarlar mana shu yerdan ishlashadi. Ichkarida liftlari bor, ikkinchi qavatga olib chiqishga. Tashqi tomonda to'yxona uchun qilingan sanuzellari, restoranning ichida alohida sanuzellari bor. Bu yoqda ko'chadagi oshxonamiz bo'lsa agar, restoranimizni povarlar ishlaydigan oshxona qismi. Bu yoqdan terrasa qismiga o'tiladi ko'chaga, ya'ni biz bir boshdan hammasini ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Bu yoqda zinalarning tagida alohida joylar tashkillashtirib qo'yganlar. Bu yoqda alohida yana personal uchun maxsus sharoitlar qilib qo'yilgan. Bu yoqda ichkarida povarlarimiz ishlab turishibdi. Jivoy muzikalar, stol, apparatura, hamma narsasi bilan birga beramiz deyaptilar. Manzara nima deyapti? Aytib o'tganimiz landshaftlarga. Mana shunaqa juda ham chiroyli landshaftlar qilib qo'yilgan. Umumiy maydoni 10 sotixdan oshiroq dedilar. Binoyimizni o'zi 420 kvadratga qurilgan ekan. 3ta qavati umumiy 1300 kvadratdan oshiroq deyapman, chunki podvallari anchagina shiroki kattaroq qilingan. Bu yerda oldida barlari ham mavjud. E'tibor beramiz, tashqi tomonda 200 kishi bemalol sig'adi deyapti va shuncha odamga yarasha pasudalariga ega. O'z boshqa qavatlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Bu yoqda sanuzul xonalari tashkil qilingan. Juda ham chiroyli qilib taxlangan ekanlar. Alohida sanuzul xonalari. Bu yoqda esa liftimiz birinchi qavatdagi. Bu zimni restoran, ya'ni ichki restoran. Bu yoqda ikkita VIP kabinalari ham bor ekan alohida. Bu yoqqa pastga umumiy ikkita kabinasi bilan birga 120-130 kishi atrofida mijozlar sig'ishi mumkin. Bu yoqda asosiy remontlari marokanskiy stilda juda ham chiroyli qilib ta'mirlangan. Restoranimiz faoliyati hali ko'p bo'lmagan, shu uchun asosan yangi holatda turibdi. Aytib o'tganimiz pasudalarigacha hammasini qilib qo'yganlar. Bir qancha televizorlar, konditsionerlar, kuzatuv moslamalari, hammasini shunday kalitini topshiramiz deb aytib o'tdilar. Bu yoqda alohida ichki barlar tashkil qilingan. Bu yoqda ikkinchi VIP zali. Tashqi tomonga chiqdik, videomiz boshlangan joyga. Ichkarida personal uchun даже yotoqxonalar, dushlar tashkil qilib qo'yilgan ekan. Ularni kesalaringiz ko'rsatib o'tadilar. Ha, aytgancha, alohida bir burchagini dorixona qilib qo'yganlar, ichini mebellab, kameralar bilan jihozlab qo'yganmiz. Faqat dorixona uchun tavadan olib kelsa bo'ldi dedilar. Bu yoqda aholi yashash punkti, asosiy yo'l. Bu atrofda yaqin dorixona bo'lmaganligi uchun bitta dorixona ochsalaringiz, bu biznes ham alohida foyda keltirib turadi. Endi mana bu yoqda alohida balkonlar. Bu yoq alohida mavzu. E'tibor beramiz. Pastda 210 kishi sig'adigan stol stullar qilingan. Shunga yarasha pasudalar olib qo'yilgan. Remontlari vabshe chiroyli bomba chiqqan. Egasini aytishlari bo'yicha o'zlariga bu pasuda va mebellardan tashqari qurilish, remont, ta'mirlash va bitta uy texnikalariga 750 mingga yaqin pul ketib qolgan ekan. Mana shu binoyimiz orqa tomondagi terrasalar bilan birga bu yerda balkonimizga 50 kishi sig'adi. Umumiy to'yxonamizga 260 kishi sig'dirish mumkin. Islaga tepadan bitta vabshe zo'r manzarani ko'rsatib o'taman hozir. Ko'rib turganlaringizdek, alohida chiroqlar, klimat kontrollar, ya'ni supurkagichlar, oyoqtagidagi zelenoy zonalarimizda ham xuddi shunaqa supurkagichlar qilib qo'ygan ekanlar. Bu yoqda esa to'yxona uchun moyka va pasudalarni saqlash ombori, bu yoqda esa lift, aytib o'tganimizdek, alohida liftlarga ega.
260 kishiga mo'ljallangan posudalar. И бу ёрда алоқида холодильниклар қилиб қўйганлар бу ёрдан. Асосан салатлар кетади. Бу ёрда холодильникларда эса сақлаб туриш имконияти бор. Мана шу тайёр бизнесимиз ичидаги ҳамма нарсалар билан берилади азизлар. Улгуриб қолинглар. Етмаган қисмига квартира, машина, бартер масалалари, даже расточка масалалари 50-60% ни берсалар, расточка масалаларигача келишса бўлади. Ҳали қуёш ботгани йўқ, лекин кўриб турибсизлар, уже меҳмонларимиз кутилияпти, стол-стуллар қилиб қўйилган ва ўзини тайёр мужозларига ҳам эга. Мана шунақа бизнес.